Трехкратный чемпион из Кишлака Dakan To'q. Yaqinda janging face to face bo'ladi. Yana mana shu xo'roz bilan bu kishi. O'zi menga emas, mana shu xo'rozga uylangan. E'tibor berma, gapirma tovuqni. Yo meni tanlang, yo xo'rozingizni deng. O'chir tovushingni. Xafa bo'lma. Meni kechir. Boya qattiq gapiryapman, jahlim chiqib ketdi. O'zingdan tiling yomon-da, bir gapdan qolmaysan, nan qilib. Tas tas yut dedimmi, yutib tasha bo'ldi. Yoqimli ishtaha, oqani yaqinda visogonka. Dadil dadilchi. O, uyalma olaveram tuxum go'shtlardan. Dadam, men ham go'sht yeyman. Mana ularga tuxum go'shti olib berinma, sizlarga emas. O'tgan safar shilaq qilib turib xato qilibsiz-a. Endi bu jangda french qilaman, hozir tirnoqlarim ham chiroyli ko'rinadi. Tushundingmi? Bundan buyog'i mediaga ishlamasak bo'lmaydi buni. Mediasi ham kuchayib ketyapti. Ham gonoraring ham ko'tariladi. Ash harom o'lgur tovuqni mendan ko'p kosmetikasi bor. Jonivorim yeyishni e'tibor ham berma. Bugun seni pixingni kestirib kelaman o'zim. Ash xo'rozingiz pixini kestirguncha bolangiz o'nga kiryapti. Olib borib o'g'lingizni pixini kestiring. Quruq xo'roz ushtirib yuravermasdan bolangizni ham o'ylang. E, rostdan ham lekin. Bolam o'ylamabman-ku. Variant. Davay, davay, olish. Pixingni, ey, qo'lim tak, qo'lim tagidan. Soat aylantirib. Qo'l jo'shqirmay urish ey. E, porriq odam sharmanda qilding-ku yutqizib. E, go'sht bilan tuxum so'raysan, a non bilan piyoz chalg'ib urisholmading-ku. Mayli dedi, o'zim urishaman, faqat xo'roz urishtirmang, xo'roz dedi, menga ham oyimga ham e'tibor bermay qo'ydingiz. Xotin, Ha? muncha baqirasan. Yering bugundan boshlab o'zgardi. Voy o'lay. Mana Gulsinga xotinjonim. Buni o'limizga, mana kichkinangga lalaku. Zamonaviy texnologiyada ishlab chiqarilgan. Xomashyosi ham chet eldan keladi. Namlikni o'tkazmaydi, allergiya ham chaqirmaydi. Eng zo'ri, gulni ham zo'ri senga. Voy dadasi, qo'lingizni tez yuving, ovqat sizaman. Ha, xotinjon. Ozroq qattiqroq pishibdi-da bu. Urushgan xo'rozniki shunaqa bo'lar ekan. Tovug'im. Oyoqlaringni aynanin. Sho'rba qilib jeb chapsizlarmi? Uzattım didani, yaklamasa çiğdani.